Assalomu alaykum qizlarjonlar. Bir necha yillardan beri Samsifat xizmatlaridan foydalanib kelaman va juda ham orangizda ko'pchilik mana shu korxona haqida qiziqishadi. Nech pul bilan yuvishlari, qanaqa tariflari borligi, mana shu hamma savollaringizga ba'zida o'zim ham 100% javob bera olmayman. Shu sababli hammaning savoliga javob topish uchun va o'zimning ham savollarimga javob topish uchun bugun Samsifat korxonasiga tashrif buyurdik. Harakat qilamiz videoni oxirigacha ko'rsalaringiz barcha savollaringizga javob topib berishga. Savollarimizga javob olish uchun Samsifat rahbariyati bizni mutaxassis bilan biriktirib qo'ydi. Hozir mana shu savollarimizni mutaxassisga yo'llaymiz. Assalomu alaykum. Avvalambor o'zingizni tanishtirsangiz. Mani ismim Tolib, shu Samsifat korxonasida ish boshqaruvchi lavozimida ishlab kelaman. Bizlar bir ikkita savollar bilan kelganmiz. Birinchi savolimiz korxona haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz. Bu korxonamiz 2019-yil 1-sentyabrda Samsifat brendi asosida ishga tushgan. Aslida 2017-yildan beri ish jarayonida bo'lgan, mo'yka sharoitda ishlab kelganmiz. Odamlar bizga gilamlarni olib kelaverishgan ayollar, masalan, biz yuva olmayapmiz gilamni, bizga shu gilamlarni yuvib beringlar deganda, biz shu gilamlarni yuvib berib, o'rtada qimmat gilamlar kelgan. U narsaga bizning texnologiyamiz yo'q edi. Biz keyinchalik shu qarorga keldik-ku, biz gilam yuvish fabrikasi ochamiz. Asta-asta shu biznesga aylanib ketdi. Gilam yuvish korxonasi. Hozirda Samsifat korxonasi brendi asosida ish faoliyatingizni olib boryapsiz. Tushunarli. Korxonangizda qanaqa xizmat turlari bor? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Bizda gilam yuvish, adyol yuvish, parda yuvish, miyaqki mebel joyida yuvish, masalan, gilamlarni joyida yuvish xizmatlari bor va kafel, granit, fasad yuvish xizmatlarimiz bor. Aytgancha o'zim ham foydalanganman. Mana shu gilam yuvish ham bir necha turlarga bo'linadi-da. Xuddi shunday, 3 ta turga bo'linadi. Ya'ni birinchisi o'zimiz dastavshiklar borib olib keladi. Bu обычный xizmatimiz va klientlarni o'zi ishxonamizga olib kelib, o'zi olib ketadi. Bu ikkinchi xizmatimiz. Premium xizmatimiz bor. U 24 soatda tayyor bo'ladi. Tezkor ya'ni. Tezkor. Chunki o'zim foydalanganman. Sifatini ham, o'sha aytganingizdek tezkorligini ham bilaman. Yana ham obunachilarimiz bilishlari uchun shu haqida to'liqroq ma'lumot berdingiz. Rahmat. O'zi mana shu tariflar aytdingiz. Mana shu tariflarning narxi qanaqa bo'ladi? Opajon, hozir men sizga bu narxlarni aytsam, bir yilda yoki 5 oy, 6 oyda narxlar masalan ko'tarilishi mumkin. Bu narsa to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Shu pastda mana bu nomerlarni qoldiramiz. Mijozlarimiz telefon qilishsin, batafsil ma'lumot beriladi. Demak, qizlarjonlar, mana shu yerda telefon raqamlar qoldiramiz. Narxlar borasida o'zlariga aloqaga chiqasizlar. Albatta. Savollarimizga batafsil ma'lumotlar berib kelyapsiz. Bu juda ham yaxshi. Endi ko'pchilikni qiziqtiradigan gilam yuvish jarayonlari bilan bizni tanishtirib chiqsangiz. Mana biz gilam olib keldik. Siz qanday uni yuvib berasiz bizga? Avvalambor gilam yuvish maydoniga olib kelinadi va yuvish maydonida ochib ko'rilib, ichi tozalab olinadi, supurilib olinadi va turlarga bo'linadi. Har bitta gilamlar alohida turlarga bo'linib, masalan, turlarga. Aynan, masalan, qizil bilan oqni aralashtirib yuvilmaydi. Какой-то процент, masalan, ranglari urib qolish ehtimoli bor. Shu uchun oq gilamlar alohida, turlari bor. Bularga ham shularga alohida shu shotka ularni bor. Yumshoqroq, qattiqroq shotkalari bor. Turlariga qarab shotka ishlatiladi. Tushunarli. Va birinchidan suvlanib, keyin Carpax Era shampuni bilan shampunlanib, ko'piklanib yuviladi. 2 marta ko'piklanib shampunda yuviladi va 4-5 marta suvda chayqaladi. Shvabra bilan chiqarib tashlashadi. Suvi top-toza chiqmaguncha qayta chayilaveradi. Bu birinchi etap. Bu birinchi etap. Ikkinchi etapda chayilib bo'lgandan keyin mana bunaqa sentrifuga apparatlarimiz bor. Bular gilamlarimizni 90% ga quritib beradi. Bularda 90% quritib olgandan keyin sushkalarga ilamiz. Bular o'zi sushkaga chiqqandan keyin bir kunda o'zi tayyor bo'lib chiqadi. Bu hozir siz yozlik mo'yka haqida, yuvish haqida ma'lumot beryapsiz. Qishda qanday yuvasiz? Qishda bo'lsa xuddi shu jarayon bo'ladi. Sentrifugadan chiqadi va alohida zimni sushkamiz bor, ya'ni qishda quritish zonasi. Bularda ham xuddi shunday 24 soatda tayyor bo'lib chiqadi. Tushunarli. Hozir men sizga asosan obunachilarimizdan kelgan
savollarni yo'lladim. Endi o'zimni qiziqtirgan savolim bor, bir ikkita. Menga eng qiziqarlisi, mana bir necha marta gilamlarimni yuvganimda gilamni hidi menga juda ham yoqadi-da, boshqacha hid masalan. Shunga shu shampunlar, sredstvalar ishlatasiz-ku, shularni qayerdan topsak bo'ladi? Bizlar ham uyimizda kichkina gilamlarimizni yuvmoqchi bo'lsak agar, mana shunaqa hid beradigan shampunlarni qayerdan topsak bo'ladi? Juda zo'r savol berdingiz opa. Bu savolingizga javobimiz bu faqat aynan bizda, bizning korxonadan olishingiz mumkin. Buni magazinlarda, do'konlarda sotilmaydi, iloji yo'q u narsani. Demak, lekin iloji bor, kelib sizdan olib ketsak bo'ladi. Kelib bizni korxonamizdan olib ketsa bo'ladi. Litrlab olsak ham bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Juda ham zo'r. Immindan mana shu savol menga kerak edi, mana shu javob kerak edi. Nimaga? O'zim foydalanishim uchun. Qizlarjonlar, ko'rib turganlaringizdek, kimga agar mana shunaqa uyida gilamlarni yuvmoqchi bo'lsa, shunaqa zo'r sredstvalardan, xushbo'y shampunlardan foydalangingiz kelsa, Samsifatga murojaat qilaverasizlar, topib berishadi. Albatta. Rahmat. Opa, mana bu yerda 90% gilamlar quritilgandan keyin keling men bu yerga sushkamiz haqida ma'lumot berib o'tib ketay. Bu sushkamiz turbalari qalin. Nimaga qalin deganda, gilamlar buklanib qolishidan saqlaydi. Bu birinchisi. Tepada masalan klyonka bilan yopganmiz, nimaga tunukada yopmaganmiz? Buni masalan savol berishingiz mumkin. Bu quyosh nuri tepadan urib turadi va gilam bakteriyalari yo'qolib quyosh nurida quriydi. Bu birinchisi. Yana pastda mana toshlar tashlaganmiz. Bu toshlar nimaga tosh desangiz, stechka nimaga qilmagansizlar desangiz agar, bu toshda quyosh nurini o'ziga oladi-yu, issiqlik pastdan berib gilamni tez qurishiga sabab bo'ladi. O'zim mana shu yerga kirib keldim-ku, xuddi teplitsadek tasavvur qildim-da, o'zimni bug'lanish mana shu yerda. Demak, bu issiqlik baland, bu gilamlarni sifatini, buklanib qolmasligini ta'minlash uchun ekan. Shunday. Mana shu qurilgan nimalaringiz ham, maydonlaringiz ham imminni sifatni yuqori darajada olib chiqish uchun ekanda. Shu ko'rib turganimdek, korxonalaringiz sifat nimasiga juda ham katta yuqori e'tibor berar ekan. Dilrabo opa, bizda ikkinchi filialimiz mana. Siz so'ragan. Bu ikkinchi filialingiz haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tasiz. Qachon ochildi va nimasi bu yerda nima deydi? Ustunroqmi? Alohida jihatlarini so'ramoqchi bo'lyapsiz. Bu yer 2024-yil iyul oyida ochildi, ikkinchi filialimiz. Bu yerda o'ziga xosligi, o'zini katta binosi bilan ajralib turadi. Katta binomizda juda ham qulayliklar zo'r qilib bunda joylashtirilgan. Har bittasi xodimlarga udobni sharoit qilib berilgan, har tomonlama oson bo'ladi bu yerda. Ko'rib turganimdek 2 qavatli binodan tashkil topgan. Ikkinchi qavatida nimalar joylashgan? Ikkinchi qavatida bolalar yotoqxonasi, katta oshxona, katta endi zal deylik, shunaqa zalda. Bu ishchilar uchun qulaylik. Mana Tolib aka, kelganimdan beri ko'ryapman, yana jarayonlarga qaytsak, gilamni yuvdik, sentrifuga qildik, eldik. Endi qolgan jarayonlar qanday davom etadi? Shu yerda to'xtaydi, mijozga beriladimi? Yo'q, aslo unday emas. Keling, men sizga ko'rsatay bo'lmasa, qadoqlash maydoniga. Marhamat. Dilrabo opa, mana bu yer qadoqlash maydoni. Bu yerda bolalar har bitta gilamga ishlov berib, dog'larni ketkazadi, dog'lari qolsa agar, maxsus ximikatlar bilan ishlov beriladi. Undan tashqari yana gilamlarni odam yurganda ana u katushkasi chiqib qoladi. O'sha katushkalarni qonli tarab oladi. Shundan so'ng qadoqlashga o'tiladi. Shundan keyin upakovka qilib dastavshiklarimiz mijozlarimizning uyiga yetkazib beradi. Yana bir savol, agarda gilamni yuvdingiz, chala joyi bo'ldi, mana siz tekshirganingizda u narsani yana boshqatdan yuvasizlarmi? Albatta, bu yerda texnologlarimiz masalan ketadigan dog' bo'lsa, bu yoqda masalan ishlov berib o'tirmaydi. Shundagina shu yerdan qaytaradi, klientning roziligini oladi. Ya'ni kim mijozga telefon qilib, dispetcherlarimiz so'raydi. Agar xo'p desangiz, mana shu gilamingizni qaytadan yuvmoqchimiz. Muddati cho'ziladi. Muddati yana 2 kun sizdan vaqt ketadi. Tushunarli. Bu ham albatta klientning roziligi bilan. Yana bir savolim, mana qadoqlangan kelgandan keyin uni
ochib qo'yish kerakmi paketidan yoki shu isni masalan qishda yuvdirdingiz yozgacha olib qo'ysangiz bo'ladimi? Yo'q, to'g'ri savol berdingiz. Mijozlarimizdan bo'ladigan savol. Gilamlar yetkazib berilgandan keyin paketlangan, ya'ni qadoqlangan holda saqlash mumkin emas. Nima uchun? Aslida gilamlar havo olishi kerak. Gilam do'konlarga kirsangiz ham gilamni paketlangan holda ko'rmaysiz, chunki u ochiq turadi. Gilam nafas olishi kerak. Agarda salofanda tursa agar u havo olmasdan hidi yomon hid kelib qolish ehtimoli bo'ladi. Demak, qadoqlangandan keyin paketini ochib Albatta. saqlash mumkin, olib Shunday. qo'yish mumkin. Mana gilam yuvish haqida barcha ma'lumotlarga ega bo'ldim. Ko'rsatib ham berdingiz, tushuntirib ham berdingiz, foydali tomonlarini ham aytib berdingiz. Menga yana savol bor-da. Xo'sh, eshitamiz. Bu savolim menimcha ko'pchilik ayollarning ichidan chiqadigan savol. Qarang, sizlarda parda yuvish va adyol yuvish xizmatlari ham bor. Albatta. Nima uchun men adyolimni, pardamni, mana hozir kir mashinalari ham shunaqa funksiyalari chiqqan, adyol yuvib beradi, parda yuvib beradi. Nima uchun men o'zimni kir mashinamga yuvmasdan sizga olib kelib, yana qo'shimcha pul to'lab, adyollarimni sizga yuvdirishim kerak? Nima uchun? Bizda eng so'nggi modeldagi texnologiyalar kelgan. Bu texnologiyalar haqida keling men sizga batafsil tushuntirib bersam. Xo'p. Opam, mana bizda eng so'nggi texnologiyalarimizdan biri. Bular adyal, pardalarni yuvib beradi. Bular nimasi bilan ustun desangiz agar, ichi juda ham keng, katta adyollarni bemalol ichiga sig'dirib, chiroyli qilib yuvib beradi. Bundan yuvilgandan keyin biz bularni sushkalarga ilib qo'yamiz. Какой-то prosent namlari ketgandan keyin mana bu apparatga solamiz. Bu apparat nima ish qiladi desangiz agar, bu apparatimiz quritib, adyollarni pushinni qilib, semirtirib, nima deydi? Tushundim. Patlarini uyg'otib beradi. Vazdushni qilib beradi. Vazdushni qilib, chiroyli qilib beradi. Demak, uyda bizlar stralniga tashaganimiz bilan patlari yopishib, bir-biriga yopishib qoladi. Sizlarda ustunlik tomoni alohida yana bir apparatga tashlab, uni vazdushni qilib, yangidek qilib berish. Bu birinchisi, ikkinchisi, bunaqa katta stralnilar uyda bo'lmaydi. Bunda bemalol adyal ichida bemalol yaxshi aylanib, toza yuviladi. O'zim ham guvohi bo'lyapman. Demak, har bitta adyolni bitta adyolga bitta mashinaga solasizlar-da, ishlatasizlar. Bittadan yuviladi. Bittadan. Adyollar bittadan yuviladi. Ikkita mijoznikini bitta qilib solish unaqa narsa yo'q bizda. Tushunarli. Yuvib bo'lganingizdan keyin bular? Yuvib bo'lgandan keyin mana bu yerda qadoqlash, xuddi gilamga o'xshab qadoqlash bo'limi bor. Bu yerda adyollarni chetlarida katushkalari bo'ladi. Katushkalarni ponini qirib oladi, tozalab oladi. Dog'lari qolib ketgan dog'lari bo'lsa agar, mana shu yerda ishlov beradi ximikatlar bilan. Hozir men уже sezyapman, bu hali hech qanday duxiylar sepilmagan, lekin hidi juda ham zo'r kelyapti. Bu faqat yuvilgani hozircha. Bunga endi ishlov berilib, qadoqlab polkalarga terib qo'yishadi. Demak, sizda o'sha aytganimdek yana bir plyus tomoni o'zidan xushbo'y hid taratadigan yaxshi sredstvalar. Aynan bizda o'zimizning korxonani alohida parfumlari bor. Bu boshqa korxonada bu parfumlar ishlatilmaydi. Mana Tolib aka, sizga katta rahmat. Erinmasdan bizga tushuntirganingiz uchun, ko'rsatib berganingiz uchun, deyarli barcha savollarimizga javob berganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Ishlashda charchamang, bizga o'xshagan ayollarni xursand qilishdan charchamang. Ishingizga rivoj, omad tilab qolamiz. Xo'sh, qizlarjonlar, nima deyishim mumkin? O'zimni xulosamni aytadigan bo'lsam agar, juda ham ko'p narsalarni bilib oldim va ko'zim bilan ko'rdim, sizlarga ham ko'rsatib berishga harakat qildim. Bu yerdagi sifat deysizmi, bu yerdagi qulaylik deysizmi, bu yerdagi insonning nima deydi, mana bu mana vaqtingizni tejashingiz, joningizni ayashingiz hammasini o'z ko'zim bilan ko'rdim va eng asosiysi yuqori sifat ekanligini ko'rdim. Endi bemalol savollaringizga javob bera olaman deb o'ylayman. Undan tashqari sizlar ham o'zi ko'rib turdilaringiz, savollaringizga javob oldingiz deb o'ylayman. Endi bemalol qo'rqmasdan samsifatni tavsiya qila olaman va sizlar ham qo'rqmasdan samsifatni bemalol tanlashingiz mumkin.